Assalomu alaykum ilm geçen kok, hayoli tar kok, olam mo'jizalariga qiziquvchan aziz o'quvchilarim. 7-sinf uchun o'zbek tili darsini boshlaymiz. Darsimizning mavzusi madal so'z va uning o'ziga xos jihatlari. Darsimizning maqsadi madal so'z haqida batafsil ma'lumot olamiz. Har bir so'zni o'rinli foydalanish, jumla mohiyatini ochishi, fikrni to'g'ri yetkaza olishini tushunib yetamiz. Yozuv qoidalariga amal qilgan holda qo'llanilishini o'rganamiz. Darsimizning shiori: Dilni poklovchi so'z qayg'u alamdan tug'ila bermaydi. Har bir kalamdan Husrat Dehlavi. O'quvchilar, dars shioridan anglaganingizdek, har qanday odam ham o'z o'rnida inson qalbini ovutadigan, unga xursandchilik baxsh etadigan, uning dardiga marham beradigan so'zni topib gapira olmaydi. Zero, yaxshi so'z, shirin jilmayish ham savoblarning eng ulug'i hisoblansa-da. Sizningchi? Hayot chiroqlaringiz endigina porlab turibdi. Hali yorqin nur sochishiga vaqt bor. Shunday ekan, bugungi darsimizda eng avvalo odamlar qalbiga aro kiradigan so'zlarni topib gapirishni o'rganib olaylik. Bir nazardan er tuzalar, sharrostinar sel tuzalar, bitta hikmat menga ayon, so'z tuzalsa el tuzalar. Mana darsimizdagi asosiy mohiyatni tushunib ham oldik. Diqqatingizni nazariy ma'lumotga qaratamiz. Madal so'zlovchining o'zi aytayotgan fikrga bo'lgan munosabatini ifodalovchi so'zdir. Madal so'z yasalishi, shakl yasovchi qo'shimcha olish xususiyatiga ega emas. Madal so'zlar ma'lum so'roqqa javob bo'lmaydi, biroq kirish so'z vazifasini bajaradi. Eslatma: madal so'zning o'zi gap bo'lib kelishi mumkin. Topshiriqni bajardingizmi? Yo'q. Madal so'zning ma'no turlari 9 ta bo'lib, ular quyidagilar. Fikrning aniqligi: albatta shubhasiz, tabiiy, darhaqiqat, haqiqatan. Shart, maqsad, talab, kerak, darkor, lozim, shart. Gumon, noaniqlikni, ehtimol, hoynahoy, balki, chog'i, aftidan, shekilli. Mavjudlik va tasdiqni, mayli, xo'p, to'g'ri, tuzuk. Achinish, taassufni, afsus, attang. Mavjud emaslik, inkorni, e'tirozim yo'q. Ma'qullashni, durust bo'pti. Eslatishni, darvoqa, aytganday, aytmoqchi. Yakunlash va ta'kidni, demak, xullas, madomiki. Endi mana shu madal so'zlar ifodalanishiga ko'ra 8 xil bo'lib, ular quyidagicha ifodalanadi. Ot bilan: haqiqatan, darhaqiqat, chamasi, aftidan, afsus, odatda. Masalan, darhaqiqat, ezgu ishning kechi yo'q. Chamasi, o'zi kirishga botina olmadi. Sifat bilan: shubhasiz, so'zsiz, shekilli, tabiiy, to'g'ri, rost, ma'qul, yaxshi. Masalan, so'zdagi noaniqlik shubhasiz fikr noaniqligining alomatidir. Son bilan: birinchidan, ikkinchidan, uchinchidan, bir tomondan, ikkinchi tomondan. Masalan, bir tomondan fikringiz to'g'ri, bu ishga jiddiy yondashish kerak. Olmosh bilan:
Menimcha, sizningcha, uningcha, bizningcha, seningcha, o'zingizcha. Masalan, sizningcha maqtassa, ko'klarga ko'tarilsa, kishilarga yoqmaydimi? Fe'l bilan: bilaman, bilasan, eshitdim, aytaylik, keling qarang, desang aytmoqchi. Masalan, aytgancha do'sting uchun zahar yut degan maqolni unutmang. Ravish bilan: asosan, xususan, taxminan, umuman, dastlab, dastavval aytganday. Aksincha. Masalan, albatta sinovli kunlarni birgalikda yengib o'tamiz. Yordamchi so'z bilan: balki, koshki, hokazo, haytovur. Masalan, onalar qarshisida hatto payg'ambarlar ta'zimda bo'lishgan. So'z birikmasi bilan: har qalay, har qolda, xullas kalom. Masalan, xullas kalom, siz ota-onangiz izmidan chiqmang. Madal so'zlarining gapdagi vazifasi 3 xil bo'lib, ular quyidagilar. Birinchisi, dialoglarda avval aytilgan fikrga munosabatni ifodalab, so'z gap vazifasida keladi. Masalan, hunar egallamoq mashaqqatli yo'l, shunday emasmi? Albatta. Ikkinchisi, kirish so'z vazifasida keladi. Masalan, shubhasiz topshiriqni o'z vaqtida bajarasiz. Uchinchisi, kesim va hol vazifasida. Masalan, bugun kelib qolishi ehtimol. Demak, ozod yashash uchun yovlarga bermaymiz omon. Ehtimol kesim bo'lib kelyapti. Demak, bu yerda hol vazifasida kelyapti. Nazariy ma'lumotlar tushunarli bo'lgan bo'lsa, hozir biz test sinovi bilan olgan bilimlaringizni mustahkamlab olamiz. Birinchi test: qaysi gapda madal so'z mavjud? A. Ofarin, azamatlar, ishni do'ndiribsizlar. B. Bu yil hamma fanlarni a'lo yakunlashim shubhasiz. Obbo, yana ish pachava deng. Uning kimligini aftidan bilsa bo'ladi. Berilgan gaplarda madal so'z qo'llanmagan. To'g'ri, bu yil hamma fanlarni a'lo yakunlashim shubhasiz. Shubhasiz madal so'zi ishtirok etyapti. Qaysi qatorda madal so'zlar ma'no jihatdan to'g'ri, turi to'g'ri berilgan? A. 2-ta, B. 5-ta, V. 6-ta, G. 9-ta, D. 7-ta. Barakalla. Madal so'zlarining ma'no turlari 9-ta. Eshitdim. Siz u yerda bo'lgansiz. Gapdagi madal so'z qaysi so'z turkumi bilan ifodalangan? A. Ot bilan, B. Olmosh bilan, V. Fe'l bilan, G. Sifat bilan, D. Ravish bilan. To'g'ri topdingiz. Eshitdim. Fe'l bilan ifodalanib kelyapti. O'quvchilar, mantiqiy tafakkur qiling. Berilgan rasmlarga qarab, madal so'z ishtirok etgan gap tuzing. Madal so'z ma'nosini izohlang. Tuzgan gaplaringiz mantiqan to'g'ri, madal so'zlarining ishlatilish o'rni esa imlo qoidalariga muvofiq bo'lishini aslo unutmang.
Barakalla. Bajarib bo'lgan bo'lsangiz, topshiriqlarni tekshirib oling. Albatta seni yorqin kelajak kutmoqda. Bu yerda albatta madal so'zi tasdiq ma'nosida qo'llanilyapti. Ikkinchi rasmimizda xayriyat o'quv yili tugadi. Xayriyat quvonch ma'nosidagi madal so'zi. Uchinchi rasmimizda darhaqiqat shahrimizda chiroyli binolar qad ko'tarmoqda. Ishonch va tasdiq ma'nosidagi madal so'z qo'llangan. 4-chi rasmda menimcha o'lkamiz tabiatining go'zalligiga qiyos yo'q. Menimcha faxrlanish va ta'kid ma'nosida madal so'z qo'llanyapti. Mana o'quvchilar, mavzuga ham ancha kirishib oldingiz. Hozir darsliklaringizni ochib, e'tiboringizni darslikda berilgan 373-chi mashqqa qaratamiz. Nuqtalar o'rniga anglatgan ma'nosiga ko'ra madal so'z qo'yib, gaplarni ko'chiring. Vaqtincha o'sha yerga ko'chib o'tarsizlar. Chet ellarda ko'p ishlar qilgan bo'lishingiz mumkin. G'iybat oddiy ko'ringani bilan juda yomon izlar qoldiruvchi gunohi kabiralardandir. Havo bulut, yomg'ir yog'ar. O'zingiz madal so'zlarni ma'nosiga ko'ra moslab qo'ying. Bajarib bo'lgan bo'lsangiz, topshiriqni tekshirib oling. Balki vaqtincha o'sha yerga ko'chib o'tarsizlar. Darvoqa chet ellarda ko'p ishlar qilgan bo'lishingiz mumkin. Afsuski, g'iybat oddiy ko'ringani bilan juda yomon izlar qoldiruvchi gunohi kabiralardandir. Havo bulut, ehtimol yomg'ir yog'ar. Biz quyidagi madal so'zlardan foydalandik. Balki, darvoqa, afsuski, ehtimol. O'quvchilar, endi biroz dam olib, topishmoqlarni o'z o'rniga qo'yib, javoblarni topishga harakat qiling. Barchani xursand etar, xayollarni band qilar, undan kelar xabarlar uyquga halol etar. Tejasangiz bo'lasiz boy, ham aqlli tadbirkor, isrof qilib behuda so'zsiz topmaysiz foyda. Unda ko'pdir sahifa, turli tuman to'qima, u juda sirli kitob, mo'jizadir haytovur. Topishmoqlardagi qo'llanilgan madal so'zlarga e'tibor berishni ham unutmang. Javoblaringiz tayyor bo'lgan bo'lsa, tekshirib oling. Barchani xursand etar, xayollarni band qilar. Undan kelar xabarlar uyquga halol etar. Barakalla, bu albatta hammamiz yaxshi ko'radigan mobil telefon. Tejasangiz bo'lasiz boy, ham aqlli tadbirkor. Isrof qilib behuda so'zsiz topmaysiz foyda. Bu, yanglishmasam, o'quvchilar, vaqt. Unda ko'pdir sahifa, turli tuman to'qima, u juda sirli kitob, mo'jizadir haytovur. Barakalla, bu internet tarmoqlari. Endi mana shu
topishmoqlarning ma'nosiga e'tibor berib qo'ysak. Ko'p vaqtimizni band etadigan, undan o'rinsiz foydalanamiz, ham sog'ligimizga, ham vaqtimizga zarar yetkazaman. O'ylaymanki, sizlar bundan buyon telefondan o'rinli foydalanishga harakat qilasiz. İkinci topishmog'imizda sözsiz degan madadsöz ishlatilyapti. İshonch va ta'kid ma'nosida. Mazmuni: vaqtni to'g'ri taqsimlashga yoshlikdan odatlanib boring. Bu sizga kelajakda omad kalitini tutqazadi. 3-chi topishmog'imiz internet tarmoqlari. Bu yerda haytovur madadsöz ishlatilyapti. To'g'ri, ajablanarli ma'nosida. Siz foydali tomonini olasiz degan umiddaman. O'quvchilar, endi diqqatingizni matn bilan ishlash vazifasiga qarating. Matnni diqqat bilan o'qiymiz, undagi madad so'zlarni va matn ma'nosini izohlashga harakat qilamiz. Hunar zar. Bir donishmand o'g'illariga shunday nasihat qilibdi. Otadan qolgan boylik abadiy emas. Boylikka ega bo'lmoq istasangiz, albatta hunar o'rganing. Oltin kumushni yo'lda olib yurish tabiiyki xatarli. Uni qaroqchilar talab ketishi mumkin. Hunaringizni esa shubhasiz hech kim tortib ola olmaydi. Dar haqiqat, hunar buloq, suv misoli tuganmas davlatdir. Modomiki hunarmand hamma yerda qadrlidir. Hunari yo'qning esa ko'rgan kuni qursin. Nazarimda bu barcha otalarning o'z farzandlariga aytishi lozim bo'lgan hikmatidir. Matn ma'nosiga, undagi madad so'zlarga tushungan bo'lsangiz, e'tiboringizni tekshirib oling, topshiriqqa qarating. Albatta, tabiiyki, darhaqiqat, modomiki, nazarimda, lozim kabi madad so'zlar matnda kelyapti. Bular ishonch, izoh, tasdiq, mulohaza, maslahat, shart ma'nolarini bildiryapti. Mazmuni esa ota-ona sen uchun suyanchiq tog'. Uning boyligi sening kelajaging uchun imkon. Ammo sen ota-onaning boyligiga emas, uning borligiga quvon. Yoshlikdan ilm, hunarga zehn qo'ysang, boylikka boylik, aqlingga aql qo'shasan. Mashaqqat cheksang-da, umr boqiy baxt kaliti qo'lingda bo'ladi. Sizlar ham kelgusida mana shu hikmatli nasihatga rioya qilasiz degan umiddaman. Aziz o'quvchim, dars davomida mavzu yuzasidan qo'llangan purma'no hikmatlar aslo yodingizdan chiqmasin. So'zlardan o'rinli foydalanib, oson va tushunarli fikrlashga odatlaning. Shunda sizdan odamlar qalbini osongina zabt etuvchi ajoyib notiqlar, buyuk insonlar, hech bo'lmaganda oddiygina kishilarga faqatgina shodlik ulashuvchi suhbatdoshlar o'sib ulg'ayishiga mutlaqo shubham yo'q. Kelgusida madad so'zlarning albatta foydasi tegadi. O'quvchilar, bugungi darsimiz insonlarning muomala madaniyatini go'zallashtirishga qaratilgan mavzu bo'lib, biz uyga beriladigan topshiriqni ham quyidagicha tanladik. Darslikda berilgan 376 mashqni shartiga ko'ra bajarasiz, yaxshi suhbatdosh mavzusida ijodiy esse yozasiz. Esseni yozishda esa quyidagi kalit so'zlardan
foydalanasiz. Assalomu alaykum. Minnatdorman. Albatta, darvoqa shubhasiz. O'quvchilar, agar har birta o'quvchini har birimizning nutqimizda madad so'zlarining o'rni bilan to'g'ri qo'llasak, nihoyatda nutqimiz ravon, fikrlarimiz teran, eshituvchiga ham tushunarli holatni o'zimizga singdirib olgan bo'lamiz. Bu albatta bizni kelgusida madaniyatli inson sifatida ulg'ayishimizga yaqindan yordam beradi. Mana darsimiz ham nihoyasiga yetdi. Darsimiz so'nggi dars bo'lganligi uchun sizlarga karantin kunlarini salomatlikda o'tkazib, yozgi ta'tilda ko'ngilli hordiq chiqarishingizni istab qolaman. Shodon kunlarda qayta ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.